Assalomu alaykum, aziz hamkorlar. Mani ismim Gulfiya Talipova. Faberlik kompaniyani brilliantovay direktor bo'laman. Iltimos, mani yaxshi eshitgan bo'lsanglar, plus qo'yib yuboringlar, men tushunishim uchun. Так, biz hozir yana 1-2 daqiqadan keyin vebinarimizni boshlaymiz. Bugun juda ham ajoyib mavzu bizda. Ura, qaytdik. Yana bir bor hammaga assalomu alaykum. Mani eshitib kiryotganligi iltimos plus qo'yib yuboringlar. Menimcha hozir уже aloqa yaxshi bo'ladi bizda. Так. Men sizlarni ko'rishim kerak. Bo'lmasa boshladik. Mani ismim Gulfiya Talipova. Men Faberlik kompaniyani bugungi kunda ochiq elit direktori statusidaman, unvondaman, yopiq brilliantovay direktor. Faberlik kompaniyada 13 yildan beri ish faoliyatimni olib yuribman. Hozirgi kunda mani komandam juda ham katta. Bizani bugun vebinarimiz juda ham qiziqarli mavzu bu marketing reja. Marketing reja. Nima uchun biz marketing rejani bilishimiz kerak? Chunki bu eng muhim biz uchun ko'rsatkich. Marketing rejada kompaniya tomonidan qo'yilgan shartlari hammasi aniq yozilgan. Siz komanda bilan qancha ball qilishingiz kerak, tovaroborot qilishingiz kerak va qilgan ballaringizga sizga kompaniya qancha pul to'lab beradi. Har kuni hozirgi kunda bilamiz o'zimiz internetda ham ko'chada ham bozorda rosa ko'p har xil sitevoy kompaniyalar tarmoqli marketingda ishlayotgan kompaniyalar rosa ko'payib ketyapti va albatta takliflar qilishyapti. Kompaniyani tanlashdan oldin va ulashdan oldin обязательно o'sha kompaniyani marketing rejani solishtirib yuborishingiz kerak. Men sizlarga 100% mas'uliyat bilan aytaman, hozirgi kunda Faberlik kompaniyani marketing reja eng zo'r, eng yaxshi, eng oson, eng qulay va eng ko'p pul to'layotgan marketing reja. Boshladik. Bizani kompaniyamizda 7 xil daromad bor, asosiy 7 xil daromad. Birinchi daromadimiz biz OS deymiz, объёмная скидка. Ya'ni har katalog har yili 18 marta, bu yil yana 19-chi katalog qo'shildi, 19 marta bo'ladi bizda, xudo xolisa. Kompaniyamiz bizga komandangiz bilan qiladigan tovaroborot uchun pul to'lab beradi. 3%dan 23%gacha, ya'ni 100 balldan 3000 balgacha. Ikkinchi bizani daromadimiz bu unvon uchun bonus, kvalifikatsionniy bonus. Bu bonusimiz hayotda bir marta liderga beriladi, qachonki u unvonini ochib 8 marta tasdiqlasa, undan keyin beriladi. Birinchi bizani bonusimiz direktor uchun 10 milliondan boshlasa, 100 milliard so'mgacha bonuslarimiz mavjud. Keyingi bizani bonusimiz bu быстрый старт, tezlik bonusi deyiladi. Hayotda u ham bir marta beriladi. Konsultant kompaniyaga a'zo bo'lib, a'zo bo'lishi birinchi marta a'zo bo'lganda 9 katalog davomida 2 marta kamida 3000 ball ushlab tursa, keyin yana 6 marta tasdiqlagandan keyin o'sha ochgan unvon uchun bonus 2 barobar ko'proq beriladi. Misol, direktor yozildi. Yozilishdan 6-chi katalogda 3000 ball qildi. 7-chi katalogda ham 3000 ball qildi. Bu degani tezlik bonusi shartlari bajarilgan. Keyin yana 8-chi, 9-chi va yana общий 8-ta katalog 3000 balldan tasdiqlagandan keyin unga 10 millionga yana 10 million so'm mukofot qo'shilib beriladi. Bu juda ham zo'r bizani bonusimiz, uni yana biz chuqurroq o'rganib chiqamiz.
Кейнги бзана бонусы мыс бу директорлик бонусы. Бзана компаниямызды сіз нафақат узизы бірінші линезі, лекен ұшы узизы директорыздегінен директор чықарсыз, уланы дегінен яна директор чықарылсы. Сіз үчін, как вы шестаяшы ұстоз үчін, бұ жүддейім зор имконе, чүнке сіз хар битті директорлік уровенгече сіз пойзыны олышынгіз мүмкін. Кейінгі бонусымыз бар қорарлик бонус дегені бонус стабильности. Ман үчін бұ ең осон бонус, чүнкі сіз командыңызды тоғыр түсгеніңізді, тоғыр ішілі өткеніңізді, хохлесіз, хохламасыз, сіз постоянно ұсасыз. Балларыз күпай ұрады, күпай ұрады, күпай ұрады. Еш қачан түшмейсіз. Бар қорарлик бонус елді 2 марта берілады. Нұма үчін сіз стабильно ішілі өткеніңіз үчін. Қарен, сіз директор болдыңыз, 10 миллион бонус олдыңыз. Ундан кейін, хар сакыз каталог, сіз просто худы шунаканге мустахкам, стабильно ішілі өткеніңіз үчін, компания сізге яна пул берады. Супер, а? Елді 2 марта. Оди директордан бошлап, оди директор 625 мин сум. Бұ дегені бір еліччеді 1 миллион 230 мин қошымчы бонус. Ойлап көрейлі, шүпуліні қайырге ішлатар дейсіз. Ва, сіз қанчалік Коттаро директор ұнвонге чықсаңыз, например, Котта директор, Серебрины директор, Олтын, Кумуш директор, Рубиновый директор ва хоқозо. Сізі барқорарлік бонус ұсады. Ең Котта тұловы 2,5 миллион сум Рубин директордан бошланады ва ондан юқоры статус кече. 2 марта елді босы 5 миллион қошымчы бонус. Вапши дақшаткіні бонус ма маза қылып олып ішлетуа ма. Кенгі бонусымыз. Хозыр слайд загрузка босын. Интернетімізді ақшат ішлеватты. Кенгі бонусымыз бұл ревожланыш бонусы. Ревожланыш бонусы кәмді-кәм қайсы компанияда болады. Біз аны компаниямызды бұл бонус дашат кені дәрежеді болушы мүмкін. Бұтты оны рақамы анықыма, чүнкі сізі командыз ва өзіңіз ішләшіңізге бағылық. Ревожланыш бонус бірлентовы директор статустан бошланады. Яғни сізі бірінші линезді, 6-ті директор бөгенден кейін. Сіз бірлент ұнвоны өпкеніңіз үчін бонусыңызды оғаныңыздан кейін бір ел давамыды сізі командыңызды қамы чыққан директорлары оған бонуслыдан сіз 30% бонус олышыңыз мүмкін. Мен біләмен ке, шынақа бізді лидерлі бар, шу бітті ревожланыш бонусы 100-200 миллион кече чықады, елді 1 марта берілады. Бұ жүддейім дақшат имконият бірлентовы директор болышке көттігіні мотивация. Кейінгі бонусымыз, яна оналік бонусы еді, манымчы бітті слайд юқолып қолды, қозыр топшке қарекет қылыман. Айнын, алоқы өзгенде манымчы, ха, мана, оналік бонусы. Оналік бонусы бұ айолы үчін жүдейім зор бонус. Сіз бірінші матта фарзанлі болсыз, компания сізге 225 мин сум берады. Әгерді сізді ұжы фарзандыңыз болген болса, үкінші, үшінші ва ұндан көпро фарзандыз болса, ұнда 450 мин сумдан қар каталог бір ел давамыда компания сізге тұрла берады. Әгерді сіз шахси 100 бал қысаңыз ва командыңыз білен 1,5 мин балге, яны вице-директор статуске чықсаңыз. Хозыр бір хафта олдын компания бұ бонусыны шартыны яныды яңгілаштырды. Оны шартланы BMLO бұзаның телеграм каналарымызда топсез болады. Маркетинг кредитіге асоси терминлер. Асоси сөзлі сіз ныманы білішіз керек. Бал. Бал бұ нема. Компаниямыз
42 davlati o'z ish faoliyatini olib boradi va har bitta davlatda o'zini valyutasi bo'ladi. Rossiyada rubl, misol, Yevropada yevro, bizda so'm, Qozog'istonda tenge. Har xil davlatlarda konsultantlar bir xil sotuvli qilishadi. To'g'rimi? Tovaroborot bir xil qilishadi. Shu tovaroborotini to'g'ri hisoblash uchun kompaniya o'zini valyutasini o'ylab topdi va unga bal nomi berdi. Bizda O'zbekistonda bir bal narxi oylik hisoblayotganimizda 8 ming so'm, katalogda biz mahsulotga qaraganimizda 10 ming so'm bo'ladi. Yana qanaqa so'zlarni bilishingiz kerak? Shaxsiy hajmi, shaxsiy объём, LO, личный объём deyiladi va hamma hisobotlarda LO deb turadi. Bu siz o'zingizning shaxsiy registratsion raqamingizga bir katalog davomida qancha balliga zakaz qilib to'lab olganingiz. Tushunarli, LO shaxsiy, bu siz o'zingiz shaxsiy registratsion raqamingizga qilgan ballaringiz. OLG shaxsiy guruh bilan qilingan sotuv hajmi. Ya'ni, sizning komandangizda hamma bor konsultantlar, ular nechinchi darajada bo'lsa ham farqi yo'q, hammasi объёмы, hammasi hajmi sizga hisoblanadi va OLG guruh bilan qilgan объёмида ko'rinib turibdi. Guruh bilan объём GO. OLG bilan, ya'ni shaxsiy guruh bilan farqi qanaqa? Sizning komandangizda direktor chiqqandan keyin sizning tegizdagi direktor shaxsiy guruhi объём alohida hisoblanadi. Siz o'sha direktorizdan tashqari qilgan ballaringiz alohida hisoblanadi. Lekin direktor hamma direktorlaringiz bilan birga qiladigan объём групповой объём, ya'ni butun komandaga sotuv hajmi bo'lib hisoblanadi. Так, menimcha ozgincha uzilish bo'lganida, hozir aloqa boshqatdan. Eshitvaslanmi mani iltimos, eshitayotganlar plus chatga yozib yuboringlar, men ko'rishim uchun. Tekshiramiz aloqamizni. Отлично. Рахмат. Эштватген икенсле. Давом етамыз бомаса. Эй, мухым ва кызықарли джойды. Алоқа бізді азгинче подвазить қылды, но ничего. Карелі, сіз маркетинг реджаны нымы үчін яны білшіз керейсіз. Чүнкі бұ бізаны дарамадымыз. Бұ бізаны пулларымыз. Оны қайырдан ва қачон нымы үчін олшымызы білшіміз жүдем мухым. Ва сіз өзізі шахси олігізі өзіз қысоблашыны білшіз шарт. Албатта, хисоботларда хар душанба куни, каталог биринчи куни биз хисоботларда толиқ олиги хисоботи чиқади. Lekin siz ma'lum bir unvonga chiqqaningiz uchun albatta maqsad qo'yib reja tuzasiz. O'sha reja bo'yicha siz qancha oylik olishini o'zingiz hisoblashini bilishingiz kerak va o'zingizning komandaga hamma liderlarni o'rgatishingiz shart. Endi bizani oyligimiz hisoblash uchun formulasi. Qilgan ballaringizni siz aniq marketing reja bo'yicha o'rnatilgan foizga ko'paytirasiz. Va ko'paytirasiz 8000 so'mga. Hozir bizga aniq bu qanaqa ko'rsatiladi, ko'rsatamiz. Keyingi slaydimizda. Так. Лена, помогите, пожалуйста, мне пролистать слайды. У меня слайды не листаются почему-то. Маркетинг реджа бізаны зенопоянасыны хамма яхшы білішады. Манымчы хамкор язылгенді, икінчі дарс шо айнын болады.
Шахси олик олиш үчүн бизде обязательно шартымыз бар. Сиз шахси 50 балл бажарышыңыз керек. 50 балл бажармаган болсоңуз, командаңыз 3000 кылса хам, сиз олик алмайсыз. Ошенге бул жүдөйөм мухим нерсе. Албатта сиз 50 балл кылышыңыз шарт олик олиш үчүн. Команда үчүн төлөп аткан 100 балдан башланады. Яғни, қаласы, сіз бітті өзі шахси 100 бал қылышыз мүмкін, екі командаңыз білін бірге 100 бал қылышыңыз мүмкін. Өзіз 50 бал, и мысал, яғни, ікіті, яғни, новичокіңіз 25 балдан бажарса, умуми 100 бал болады. 100 бал үшін компания 3% берады. Команда білін бірге 600 балге шыққаныңызды, сізге компания 6% төлейді. Команда билан бирга 600 баллга чыкканыңызда компания сизге 9% төлейди. 1000 баллга чыксаңыз 12%. 1,5 баллга 15%. 2000 балл үчүн 19% ва 3000 балл үчүн топ-тогры 23%. Бу хамма бизе билабыз. Энди сиз лидер сыфат кайсы қана қылып өзіңізді командаңызды тура тузышыңызды білішіңіз керек ва өзіңізді командаңызда қайсы лидерлі сізге көпіро даромат алып келішіні бізді хисоблашыны білішіміз шарт. Хозыр сіз ілтимос қоғоз білән ручка овалей. Бұ жүдуя мұхым нәрсе ва албатта калькулятор. Nima uchun bizga kerak bo'ladi? Biz hozir hisoblaymiz, tasavvur qilamiz, siz direktor bo'ldingiz. Direktor bo'lganingizdan keyin sizning komandangizda kim bo'lishi mumkin? Yangi konsultantlar, ya'ni novichoklar, ular hali hech qancha foizga chiqishmagan. Kim yana bo'lishi mumkin? 3%, 6%, 9%, 12%, 15%, 19%ga chiqqan va sizning komandangizda albatta direktorlar ham bo'lishi mumkin. Hozir biz hisoblaymiz, qaysi bir direktor siz direktorsiz, sizning tagingizda konsultantlar shu foizligi chiqishdi. Qaysi bir konsultant liderdan, qaysi darajadan siz eng ko'p олик олишингиз мумкин. Уни билганингиздан кейин сиз ўзингизни структурангизни қана қилиб тўғри тузишини ўрганиб оласиз ва ўша 3000 балл бўлса ҳам, лекин энг кўпроқ даромад топишини йўлини кўрасиз. Қана қилиб ҳисобланади? Сизнинг янги консультантларингиз ҳали ҳеч қайси фоизга чиқишмаган. Uning uchun siz ular qilgan hamma ballarga to'liq 23% olasiz. Значит, допустим, misol, sizda ikkita novichogingiz 50 balldan qilishdi. Umumiy 100 ball bo'ldi ularda. 100 ball ko'paytirasiz 23% va ko'paytirasiz 8000 so'mga. 184000 sizda chiqadi. Sizning komandangizda lideringiz 6% chiqdi. Xuddi shunaqa hisoblaymiz. 200 ball ko'paytiramiz, foizi farqiga 23% minus 6% qilamiz va ko'paytiramiz 8000 so'mga. 200 ball bu eng kami. Misol, agarda sizning konsultantingiz tam 400 ball, 500 ball qilgan bo'lsa, значит, o'sha ballini siz ko'paytirasiz. Qarindi, 200 ball uchun kamida 272 ming so'm. Manimcha bu juda ham zo'r daromad. Keyingi foizimiz 9% konsultant uchun 600 ball komanda bilan birga qilgan bo'lsa, 23% minus 9% qilasiz. Va 8000 so'mga ko'paytirasiz. 672 000, 672 000 so'm chiqadi.
Бұл ерді жүдем мұхым нәрсені майтшым керей. Команды айнан ұшы кәміді 600 бал, там екі мин бал. Агерді даже 0-0-1 бал кәмро бұсы, ұжы фойзан түшіп кетады. Үшенге қысоботланы, албатты, каталог охырге хафтасыды, чоршамба, пайшамба күнләдан бошлап, текшіріш керей, ва бал кәмро бұмаслығы үчін. Чүнкі енді көп ел ішілі өткенімді директорлі шуна қанги болған 2999,5 бал қылышкен, 0,5 бал етмеген, лекен директор ұнвонге чықты деп қысобламаген, чүнкі хама балланы ва онге олегіні компьютер қысоблап берады. 9%-ліклебден бізі ұжы консультантлебден манымча бізі ұжы разобрались, да, чунарли болды хамасы, кенгісіге мин баллы консультантыз борсызды. Сіз директорсыз, сіз 23% олас, мин баллы консультант бұ 12%, ұшынге сіз ұшы мин баллы ұчуын, 23% минус 12% қыласыз, ва көпайтырасыз, 8000 сумге. Битті мин балке чыққан консультант үчін сіз 880 мин сум оласыз. Сізі командыңызді 15%-лі консультант чыққан бұсы. Худы шу формулы, худы шынықы қысоблейсіз. 23% минус 15%, яғни 8% қолады. 1,5 мин бал көпайтарасыз 8%-ге, көпайтарасыз 8000 сумге. 1,5 мин балге чыққан консультант үчін сіз 960 мин сум олар екенсіз. 19%-лі консультанты сізді болса 2000 бал. 23% минус 19% бұ дегені 4% қолады. Көпайтарамызды 8000 сумге 640 мин сум чыққады. Бұ ерді сізді логик сабыр пайда болышы мүмкін. Немеге 15%-лі консультант үчін сіз көпро даромат оласыз, а көпро фойзге чыққан, көпро балқыген консультант үчін сіз кәмро олик оласыз? Жауап, чүнкі 15%-ге чыққан консультант үчін сіз 8% оласыз, а 2000 балге чыққан консультант үчін сіз 4% оласыз. Үшенге дароматтан кәмро. Бұны ма дегені? Бұ дегені сіз өзіңіздің командыңызды 2000 балге чыққан консультантыны тезгіні директор лауазымға шығартырышқа қарекет қылын. Мұнда сізді олик көпро болады. 3000 бал сізді тегіңізді, сізді командыңызды консультант 3000 балге чықты. Бізді формула бойынша фойзыны минус қылышымыз керек. 23 минус 23 ұзы асылыда 0 болады. Лекен біз аны маркетинг реже бойынша 23 минус 23 5 болады. Бұ дегені бірінші линиезді директор шығарсаңыз, ұ 3000 бал үчін сіз 5% оласыз. Кәміді ұшы 3000 бал көпайтырсыз 5%-ге, көпайтырсыз 8000 сумге, кәміді 1 миллион 200000 сум чықар екен. Зор ма? Дақшат мотивация ішләш үчіні. Анымча қозыр, ұндан алдын дәжі чүмәген консультантлы ұйғанып, 1 миллион 200000 битті директор үчін, битті директор. Енді тәсәуір қылын, командыңызды битті директор емес, бірінші линиезді 2-ті, 3-ті, 4-ті, 5-ті директорыз болса. 10-ті болса чі? 10-ті директорыз болса 12 миллион сум, фақат шу ұлы қуаткен балла үчін сіз оласыз. Дақшатым көнеді, манымчы. Зор, көрін тұрыпты, яқы қуатысылығы. Енді бізі тақлил қылышымыз керей анализ. Мәні полны кем үлгірмаген бұсы, езішке ез болейлі. Новичокларыз кәміді 100 бал қылышсы, ұлы фойзге чықмагені үчін, ұлы үчін толық 23 фойзсіз оласыз. Бұл 164 мей. Енді
Mana bu hamma bor konsultantlarimiz biz uchun eng foydali, eng ko'proq daromad olib keltiradigan konsultant qaysi biri ekan? Uchta kategoriya biz belgilasak bo'ladi. Hozir qizil rangidan chiqadi sizlarda. Qanaqa uchta kategoriya? Bu yangi kelgan konsultantlar, hali foizga chiqmaganlar. Ular sizni komandangizda, shaxsiy guruhingizda har katalog qancha ko'p bo'lsa, shuncha siz ko'p oylik olasiz. Chunki har bir foizga chiqmagan konsultant uchun siz to'liq 23% oylik olasiz. Ikkinchi kategoriya bu 15% chiqqan vitse-direktor hisoblanadi. Vitse-direktor uchun siz oladigan daromadingiz 960 ming so'm. Bu degani sizni komandangizdan novichok keldi. Novichok keldi birinchi pog'onaga. Uni сразу 1,5 ballga мотивация bering chiqarishga. U orada 3, 6, 9, 12% qiziqarli emas. U uchun ham qiziqarli emas. O'zizga ham unchalik qiziqarli emas. O'shanga o'sha liderizni сразу 15%ga chiqishga plan tuzib, reja tuzib, motivatsiya bering va harakat qilinglar. 15%ga chiqqandan keyin siz uchun va u uchun eng zo'r qaysi pog'ona? 23%. To'ppa-to'g'ri. O'sha direktor. O'zi biznesga kelgan liderlar hammasida shunaqa kompaniyada xayol bo'lish kerak. Novichok, vitse-direktor, direktor. Bo'ldi. Oradagi foiz tashbaqalar uchun. Xafa bo'lmanglar. O'zi shunaqa. Endi direktor lavozim uchun kompaniya super zo'r kvalifikatsionni bonus, unvon uchun mukofot beradi. 10 million so'm bu hammamiz bilamiz. Katta direktor bu degani siz guruhingiz bilan OLG 5000 ball yoki sizning tagingizda bitta direktor chiqdi va sizda undan tashqari yana 2000 ball bor. Guruhingiz bilan GO групповой объем 5000 ball bo'ldi. Unda siz katta direktor lavozimga, unvonga chiqqaningiz hisoblanadi. 5000 ball uchun kompaniya sizga 5 million so'm bonus beradi. Nima uchun direktorlik unvondan bu mukofot sal kamroq? Chunki 3000 ball uchun, o'sha 3000 ball uchun siz уже 10 million obogansiz. 2000 ball uchun, qo'shimcha 2000 ball uchun kompaniya sizga yana 5 million qo'shib beryapti. Sizning komandangizda birinchi liniyada aynan siz shaxsan registratsiya qilgan konsultantingiz yoki shu vetkada уже direktor unvonga chiqqan konsultantlar hisoblanadi. Shunaqangi ikkita параллельный, mana ko'rsatdi-da, ikkita параллельный bo'lsa, unda siz qumush direktor hisoblanasiz. Qarangda, bitta direktoringiz uchun siz katta direktor bo'lganingizda уже 5 million obogansiz. Hozir sizga bittagina direktor qo'shilgani uchun sizga kompaniya yana 20 million bonus qo'shib beryapti. Oltin direktor. Oltin direktor bu qachonki sizning birinchi liniyangizda 3ta direktor bo'lsa. 2ta direktor uchun siz уже 20 million oboldingiz. Bittasiga 5 million oldingiz, ikkinchisiga 20 million oldingiz. Qarang, mana bu bitta uchinchisi direktor qo'shilgani uchun sizga kompaniya yana 30 million so'm qo'shib beradi. Attigina bittagina direktor chiqartirganingiz uchun. Bu super daromad, super imkoniyat. Rubin direktor. Rubin direktor bu degani sizning birinchi liniyangizda 4ta direktor bor degani. Birinchi direktor uchun siz 5 million oldingiz, ikkinchi direktor uchun 20 million oldingiz, uchinchi direktor uchun 30 million oldingiz. To'rtinchi direktor uchun siz сразу bittagina direktor uchun 40 million bonus olasiz.
Мана айнен шу тортинчи директор инг кымат бахо директор хсобланады. Джудаям котта мукофот бита директор чыгарттырганыңыз үчүн, у тортинчи болганы үчүн сизге компания 40 миллион бонус толеп берады. Бриллиантовый директор. Бриллиантовый директор бу дегени сизге биринчи линияңызда 6-та директор узы унвонуны тастыклашты дегени. Торт рубин билан, торта директор билан, бриллиант билан 2-та директор фарқымыз бор. Тўғрими? Ўша 2-та директор сиз устирганингиз учун компания сизга 60 миллион бонус тўлаб беради. Яъни ҳар бир директор учун 30 миллиондан сиз оласиз. Элит директор. Бу қачонки сиз биринчи линияңизда 9-та директор боса. Бриллиант билан 3-та директор фарқи. Шу 3-та директор учун компания сизга элит директор унвонини ёпганингиз учун 90 миллион сум беради. Бу дегани ҳар бир директор учун 30 миллион сумдан. Манимча, бу жуда ҳам котта мотивация, шунақанги зор мукофотларни олиш учун. Национальный директор. Национальный директор бу қачонки сиз биринчи линияңизда 12-та директор бўлса. Қаранг, сиз бриллиантдан элитгача 3-та директор қўштингиз, компания сизга ҳар бир директор учун 30 миллион берган. Элитный директор национальныйгача ҳам 3-та директор қўшишингиз керак. Ammo bu yerda har bir direktor uchun kompaniya o'sha 30 milliondan emas, ikki barobar ko'proq sizga mukofot beradi, 60 million so'm. Bu degani, natsionalniy direktor unvonini tasdiqlaganingizda kompaniya sizga 180 million so'm to'lab beradi. Dahshati, kim bu unvonni yopadi tez orada 2020-yilda? Давайте, ман ишонаман, сизлар қила оласизлар. Катта национальный директор, старший национальный директор. Бу сизни биринчи линияңизда 15-та директор бор дегани. Қаранг, 3-та директор қошиб сиз қилганингиз учун компания сизга 225 миллион сум беради. Ҳар бир директор учун 75 миллион сумдан. Дахшат, а? Ҳали хаёлингиз учиб кетмадими? Космосга, вселенныйга? Қайерга шунча пул ишлатишини биласизми? Билганларга шу пул келади. Бу мани тажрибамдан чиққан ҳолда аниқ сизларга жавоб. Энди биз тахминан, давайте хисоблаймиз, бир йил ичида олтин директор даромадини. ОС, яъни ўша 3000 балдан қилганлари учун олтин директор ойлиги ўрташа 7-8 миллион сум бўлади. Уни 8 каталогга кўпайтирсак, 8 каталог бу ярим йил дегани. Ярим йил ичида 64 миллион сум даромад. Ва шу унвонларни тасдиқлагани учун оди директорлик учун 10 миллион, котта директор лавозими учун 5 миллион, кумуш учун 20 миллион ва олтин учун 30 миллион. Умумий ҳисобласак, мукофотли, бонусли 65 миллион сум боларкан. Агарда сиз компанияга азо бўлганингиздан бошлаб ҳали 9 каталог ўтмаган бўлса, сиз 2 баробар омадли инсонсиз. Чунки сиз ҳозир тезгина ўзингизни тегизидан аттиги 3-та директор устирсангиз, улардан ташқари, уларни 3000 ва 3000 балдан ташқари 1000 бал қилсангиз,
guruh bilan kamida 10 ming ball umumiy bo'lsa, siz быстрый старт, ya'ni tezlik bonus bo'yicha 65 million so'm mukofotingiz 2 ga ko'payadi. Ya'ni siz 130 million so'm olishingiz mumkin. Va 8 katalog золотой oltin direktor unvon qilganingiz uchun объемный скидкадан oylikdan yana 64 million kamida sizga qo'shilib beriladi. Dahshat imkoniyati. Manimcha unaqa katta pul O'zbekiston bo'yicha hech qayerda men ko'rganim yo'q. Hech qayerda unaqa pul berilmaydi. Juda ham muhim narsa aytishim kerakki, O'zbekistonda faberlik 100% rasmiy ravishda o'zini ish faoliyatini olib boradi. Bu degani, siz bu yerda o'zingiz biznesingizni bir kunga emas, bir umrga qilishingiz mumkin va hamma qilgan harakatlaringizni butun biznes komandangizni siz keyinchalik o'zingiz farzandlaringizga meros sifatida qoldirishingiz mumkin. Oxirgi slaydimni aytishdan oldin sizlarga bir-ikkita sirlarni aytmoqchiman. Tez o'sish va shu oltin direktor lavozimiga tez chiqish yo'llari qanaqa? Qiziqarlimi sizlarga? Kimdir bu nereal, невозможно aytishi mumkin. Lekin hamma yutug'li, hamma sizni natijalaringiz faqat sizni boshingizda. Sizni fikrlashingiz bilan birga bog'liq. Bu 100% bizani tajribamizdan chiqqan holda biz aniq bilamiz va aytishimiz mumkin. Mani hayotimda faberlik kompaniyada bitta emas, rosa ko'p direktorlar, butun dunyoni qarasanglar 2, 3, 4, maksimum 5 oy ichida oltin direktor lavozimiga chiqqanlar direktorlar rosa ko'p. Ha, ular xuddi shunaqangi kattagina mukofot olishgan. Siz ham olishingiz mumkin. Uning uchun nima qilishingiz kerak? Har kuni, mani yaxshilab eshitinglar. Har kuni kamida 10 ta yangi odamga faberlik kompaniyasining biznes imkoniyatini siz tushuntirishingiz keraksiz. O'sha odam sizni to'g'ri tushunsa, kompaniyaga a'zo bo'lib, har kuni sizda kamida 10 ta yangi hamkor bo'ladi. Bu birinchi sir. Ikkinchisi, siz komandangiz bilan har kuni jiddiy ishlashingiz shart. Va siz qilgan harakatlaringizni har bir sizni hamkoringiz qayta qilish kerak. Duplikatsiya deyishadi. Endi qarang, siz har kuni 10 ta yangi hamkor olib kelsangiz va sizni yangi hamkoringiz har kuni u ham 10 tadan olib kelsa, to'pi to'g'ri. Ikkinchi kunda sizda уже 100 ta hamkor bo'ladi. Shunaqa tezlik bilan ishlasangiz, 130 million mukofot sizni cho'nchagingizda bo'ladi. Siz xohlagan maqsadingizga, orzungizga ishlatasiz. Uchinchi maslahatim. Biz taklif qilayotganimizda kompaniya haqida juda ham ko'p ma'lumotga egamiz va shu ma'lumotini sirozu hamkorga butunlay berishni harakat qilamiz. Unaqa xato qilmanglar. Ko'p ovqat bersanglar, uni tomog'i поперхнется, o'zbek tilida esimdan chiqib qoldi, nima deysha? Hazm qila olmaydi degani. Hamma ma'lumotini ozgina bo'lib-bo'lib berish kerak. Va uni maqsadiga bu puldan tashqari siz chet elga sayohatlarga ham chiqishingiz mumkin. Men kompaniyada ishlab 24 ta davlatga borib keldim. 49 ta shahar. Mani komandamdan 100 tadan oshiq direktorlar chet elga sayohatlarga bepul zo'r maza qilib dam olishga borib kelishdi.
sizlarda ham xuddi shunaqa imkoniyat bor. Yo'q degan javobini eshitishga qo'rqmanglar. Nima uchun odamlar siz taklif qilganingizda sizga yo'q deyadi? Chunki ular siz bilgan ma'lumotini bilishmaydi. Chunki ularni xayolida faberlik to'g'risida qanaqadir o'zini tasavvur bo'ladi. Odatda bu noto'g'ri stereotip deyishadi. Bu noto'g'ri tasavvur. Sizning vazifa unga to'g'ri yo'lini ko'rsatish, unga to'g'ri ishlashini o'rgatish. Siz kompaniyaga ish uchun kelgan bo'lsangiz, kamida bir yil ishlashga o'zingiz qaror qabul qiling. Bir yil davomida har kuni kamida 10 ta odamga ma'lumot bersangiz, men sizga javob beraman. Siz albatta 10 million so'm kamida har katalog daromad topasiz. Nimaga? Chunki meni komandamda shunaqa o'zi olib borgan konsultantlar juda ham ko'p. Allohga shukr. Endi oxirgi maslahatim sizlarga bugun, bugungi kunga. Oxirgi maslahatim. Har safar xuddi birinchi safardek. Каждый раз как первый раз. Har kuni siz o'zingizni yangi hamkoringizga ma'lumot berganingizda har safar xuddi birinchi martadek aytganingizni ayting. Xuddi siz oldin 9 oy har kuni o'zi nech mingta odamga aytganingizdek aytmay. Hech qachon charchamang. Dangasalar uchun, uyalayotgan odamlar uchun kompaniya oylik bermaydi. Kimga beradi? Intiluvchan, o'ziga ishonadigan, kompaniyamizga ishonadigan, mahsulotimizga ishonadigan va albatta ustozga ishonadigan liderlarga kompaniya oylik beradi. Hozir mani mavzuim o'zini nihoyatga yetdi. Hammaga kattakon omad, e'tiboringiz uchun tashakkur aytaman va bir nechta savol ko'rinib turibdi. Hozir savollarni ochib javob berishga harakat qilaman. Aha, savollar yo'q. Asosan rahmat do'stlar. Sizlarga ham e'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Aha, mana pastda ham chat ham bor ekan. Так. Manda slaydlar borligi uchun pastdagi chat ham ko'rinmas ekan. Rahmat yozganingiz uchun. Juda ham xursandman, sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa. Bu bizani vebinarimiz. Vaqtimiz ham chegaralangan. O'shanga men har doim aloqadaman. Bemalol meni telefon raqamimga telefon qilsangiz bo'ladi yoki Telegramga murojaat qilsangiz bo'ladi. Marketing reja bo'yicha qanaqadir savollar bo'lsa, albatta murojaat qiling. Va yana bir qaytarib beraman sizlarga. Bizani kompaniyamiz eng zo'r, eng effektiv, eng pul tarafidan qarasangiz, super klassni bizada marketing rejamiz. Qaysi kompaniya kelmasa ham O'zbekistonga hamma kompaniyani marketing reja bilan har doim solishtiraman. Va bizda savakupnost deyishadi-da, to'liq ham yangi konsultantlar, ham ishlayotgan liderlar, ham tepadagi turgan top liderlar to'layotgan pul hali как faberlikdan yaxshiroq hech qayerda ko'rganim yo'q. Komandamizda, kompaniyamizda sizlar har kuni shu imkoniyatlarni aytib bersangiz, o'shanda tez natijaga erishib borasiz. Hammangizga kattakon rahmat, hammangizga omad, o'zingizga ishoninglar, kompaniyamizga ishoninglar va o'zingizni ustozingizga ishoning. Unda albatta siz zo'r natijaga chiqasiz. Sizlar bilan inshaalloh majlislarda va vebinarlarda sizni hammanglarni yangi qimmatbaho oltin direktor tasdiqlagan unvonlarda sizlarning isminglarni hammasini ko'ring. Ko'rishguncha xayr.